Xo'sh, efir boshlandimi? Bor. Блин, блин, hozir shoshmang, to'g'ri oling. Do'stlar, efir ketyaptimi? Do'stlar, chat. Пылесос lar резкий. Klon mana shu yerda yuribdi boydan. Прикиньте. Chat ko'ryapti. Да, mana yozishyapti sekin. Брат, nima bu? To'rtinchi qismini съёмка sini qilyapmiz, bolalar. Yuzlarim краска bo'lib yotibdi. Давай, chatni yondirib turinglar biza. Что там? Do'stlar, siz so'ragan Darknet to'rtinchi qismi olamiz va so'nggi paytini o'zida sizlarga efir yoqamiz. Это круто. Yuzingizni Yo'q, oling. yo'q, jonli ko'rish imkoniyati bor sizlar tushunasizlar. Yuzni qaranglar, ahvolini nimadirlar bo'lib ketyapti. Chunki sizlar bir tutaman qolma aka, birinchi o'ta. Chunki sizlar, do'stlar, video chiqqungacha bu narsani ko'rishlar kerak. Давай. Ol, Maqsud, ol mana. Ol. Kel. Qanisan, klon? Да qo'ying, брат, kerak emas. Yo'q, ha, o ko'rsataylik. Qani? Voy! Блин, qo'rqib ketdi. Ебать! Tepaga chiqaylik. Do'stlar, hamma yoq бардак. Chat, chat nima deyapti? Chatlar, chat qani, telefon qani? Chat o'qiylik, telefon kimda bor? Darknet Ber, to'rt ber. yozishyapti. Darknet to'rt yozishyapti. Да, да. Chat, chat, Darknet to'rt kutayotganlar hamma 6 7 yozib tashlasin chatga. Ey, derazani taxlashini qaranglar. Bu bola tushunishinglar uchun mana bu oldingilariga qaraganda biza teng emas. Yoshini aytmayapman man. Бля, do'stlar, ya'ni mana buni qara, mana qara. Mana qara, hamma yoq qochini chiqarib tashladi. Mana buni qara. Chat ko'rsatdi, qara. Mana buni qara, mana buni qara. Mana bu nima bu? Блин. Do'stlar, bu dacha mana hozir mana qaranglar. Chat, o hamma 80 yozyapti. Давай, do'stlar, efirda oxirigacha qolinglar, mana qaranglar. Ha! Qo'ying. Mana qara, oyoq qara, olgan ichini ko'rsat. Ha? Nima? Voy, бля, oyog'ini, oyog'ini, oyog'ini. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bu yog'ini ko'rsin, bu yog'ini YouTube videoda ko'rsin. Tushunishinglar uchun borku, fundamentni o'zi 1,5 metr bo'ladi, keyin uy boshlanadi. Hozir shuncha balandda turganimizda u bizadan baland bo'lib turibdi. Chat nima Keling, bo'ldi, gapni bu yoqqa keling, bu yerda olaylik efirni. Omon aka, bu video qachon chiqadi? Bu video qachon chiqsin, do'stlar, men Telegram kanalida aytganman va men Telegram kanal ссылка sini chatga tashlaymiz. Hozir Telegram kanalga o'tinglar. O'tdi, video qachon chiqishini aytamiz sizlarga. Давай. Chiqamiz, chiqamiz, chiqamiz. Max. И daftar daftar. Bor, Maqsud, pastga daftar olib kel, daftar olib kel, daftar olib kel. Olib kel, bor, ichida hech qanaqa ko'rinmayapti. Boygan nima bo'ldi? Ozgina nima bo'lgan? Короче, mana bu yuzimdagi narsani men o'zim surganim yo'q. И komandadagi bolalar surmadi. Интрижка bu. Biladi, do'stlar. И keyin san mandan shubhalanayotganing ham xato. Не, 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 do'stlar, Gambit aka rostdan klonlarga qo'shilishiga qarang, qarang, tanamaydi. Tanamaydilar shu. Как будто man yolg'onchiman. Yolg'on. Qilmagan ishimni qilding-ku. Aka, qilgansiz, videoda ko'rasiz, aka, video chiqsin. Xo'p, давайте sal chatlarga javob beramiz. Chunki Бля, tutilolman. Ha, qaranglar. Chunki, do'stlar, hozir tashqari chiqib klon sizlarga ko'rsatib, klon bilan qilgan ishlarimizni sizlarga hali ko'rsatolmaymiz. Chunki прямой efir. Ya'ni hozir, do'stlar, to'g'ri tushuninglar. Bu informatsiyalarni man sizlarga hozir hammasi ko'rsatib qolsam, keyin video qiziq o'yin. Shuning uchun ham YouTube videoni kutinglar bo'ldi. Ya'ni hozir bu informatsiyalar hammasi, böyle fokus olsin. Xo'p, bu informatsiyalar hammasi sizlarga YouTube video qiziq bo'lishi uchun. Xo'p, qiziqarli endi siz yozayotgan типа chatlarga javob beramiz. Xo'sh. Sardor topildimi? Videoni ko'ringlar birasizlar. Lekin ishoninglar, shunaqa qiziqarli bo'pti, бля. Ha, yurak bor-ku, adrenalin chiqib ketadi tashqariga. Bu birinchi efir, manimcha. Да, hech qachon so'nggi paytda efir qilmaganman. Umrim davomida birinchi so'nggi paytda efir. Так что bolalar, portalashib turinglar, video chiqadi. Xo'p, efir уже 4-minutga ketyaptimi? Chat lekin вообще portlatdi, брат. Odam вообще kutgan ekan, ha? Xo'p, Kir. Kim? Ha, бля, Maqsud. Maqsud kiyimi ham qizilda endi. Kel, kel, qo'shil, qo'shil. Shoshma, orqaroq qiling. Ma. Ushlab tur. Mana bu nimaligini kim biladi? Chat. Mana bu nima? Chat, yozinglar, chat. Mana bu nima? Deznat. Yozinglar, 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 yozinglar. Buni ichida bizga shunaqa yangi yozuvlar chiqdi. Voy, voy, voy. Voy, voy, voy. Mana buni kim ko'rgan, chat? Mana buni kimdir biladimi? Ha. Ha, keyingi betini och. Voy! Voy, стоп, стоп. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Voy, buni ko'rsatib qo'yaman lekin ha. Yo, mayli, okey. Videoda ko'rishadi. Bitta ko'rsatib qo'yay bo'lmasa. Bo'pti, bitta. Do'stlar, mana shu kitob ichida nima chiqqanini ko'ringlar o'zinglar mana bugun. Mana bu kim? Bu kim? Bu Kobra. Darknet 3 tami kelgan klon. Mana bu kim? Bu nima edi ismi? Goblin. Да, bu Goblin. Bu Darkin nechida keldi? Darkin 2da keldi. Mana bu o'rtada turgan kloun qaysi biri? Ha? Bularni boshlig'i kim? Bu pastligisi bu. Balkim boshliq Birinchi qismida. Boshlig'i bu aka, ishoning. Birinchi qismda kloun kelgani yo'q bizga. Birinchi qismda qanaqadir oddiy дешёвый aktyor kelgan. Серьезно, birinchi qismda bunaqa bo'lmadi. Xullas do'stlar, nima bo'layotganini anaqa tushunasizlar. Nima deyapti odamlar? Omon aka videoni bo'layotganini to'g'risi ayting, ichim qizib ketyapti. Ha, endi aytmayman-ku, video nima qilyapti deb. Shuning uchun ani интрижка larni ozgina beryapmiz, чтобы sizlarga ham qiziq bo'lsin deb. Да. Xo'p, ana endi sal dalchani ko'rsatamizmi? Nima qilamiz, qorong'ida? Qorong'ida hamma adrenalin, hamma kayf, что anu qorong'ida bo'ladi. Baribir qo'rqmoqchimisan, qorong'i bo'lishi kerak. Kunduzi qo'rqib yurmaysan-ku. Ha, mayli, maqsad ol bizani. Ket, sosan daftar oling, daftar ko'pmasin. Xo'p. Всё. Kompyuterxona aylanib turinglar. Kompyuterxonaga chiqinglar, men pastga qarab, kloun kelyaptimi yo'qmi? Okey, ketdik. Да, да, да. Xo'p. Mana bu. Bola съёмка ni boshlaganmiz. Sal qorong'i tushgandan keyin hamma qiziq joylari, hamma nima bo'ladigan joylarni hammasini hali o'zimiz ham bilmaymiz. Boshlanishini o'zi shunaqa bo'lib ketdi. Hali дальше что будет videoda to'liq ko'ra olasizlar. Да. Maqsud, Maqsud endi bilmadim, jigarsan вообще нейтральный odamsan-da. Voy. Eng qizig'i bilsangiz, o'tgan safar sizni mazangiz bo'lmay такой quturib ketgandingiz deysiz. Asabim o'ynamagan. Har doim shunaqa qilishadi borki, har doim. Ну, bu safar unaqa bo'lmaydi degan umiddaman. Bu video qachon chiqadi? Chiqadi, chiqadi bolalar. Sabr qilib turinglar. Yaqinda-da. Yaqinlarda chiqadi. Ey! Nechta? Da? Ha, mana shu yerdamisizlar? Masalan, pastdan qidiryapman-ku. Nima bo'lyapti? Ketyaptimi efir ochdimi? Yo'q, bor, chatda o'qiyotdi. Nima bo'lyapti? Qachon chiqadi deyishdi. Aytdik, endi Qachon chiqishini aytdingizmi? Yo'q, yaqinda chiqadi. Men qayerdan bilaman men qachon chiqishini? Ey, стоп! Janjal Eshit, yaqinroq eshit. Eshitasan, eshitasan? Nima deyapti? Ish topinglar deyaptimi? Kitobni berdi. Ha, kitob. Ish topinglar deb eshitdim. Aytib bitta xonaga yashirinishimiz kerak biza. Shoshma, shoshma. Kitob bu Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Bo'ldi, kirma, kirma, rostdan kirma. Bo'ldi, chiqdik. Chiqdik, bu kitob qo'ydik, bo'ldi, eshik olib qo'ydik, bo'ldi, kirmaydi. Birinchidan chiqolmaydi. Kel, qani shu? Zinadan chiqquncha yil o'tib ketsa kerak. Ha, bu kloun. Ha, kloun! Va do'stlar, hozir bu efirga like bosib tashlaylik. Bermang, bermang, bermang. Turing, turing, yuz hamma tushmasin, iltimos, chiqishga qiynalamiz. Блядь, надо просто чмо. Kitobni qanaqa beraman aka? Qani u? Qani u? Bizda ko'rinmayapti. Hozir, hozir. Shoshma, shoshma. Блядь, voy, блядь, ko'rinma. Блядь, ko'rinma, блядь! Ey! Ket! Voy, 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 блядь, to'xta, qarang. Всё, voy, voy, блядь. Ey! Kim? Voy, блядь, voy, блядь, voy, блядь. Kel, kel, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Kelma, kiring, kiringlar, kiringlar. Lekin tepaga chiqolmaydi, tepaga chiqolmaydi. Tepaga chiqolmaydi, aka, ishoning. Chiqsa ham aqliga kelmaydi, aka, qo'ldan lekin. Блядь, qo'rqib ketdim, do'stlar, cho'chib ketdim, блядь. Haligacha bunaqa yaqindan ko'rmagandim. Bo'yi qancha buni? Bilmayman aka. Hali full ko'rganim yo'q, oynadan ko'rib. Mana aka, bo'y tashqaridan sal ko'chada ko'rdim, bo'ldi. Chat, nima gap? Kitobni ber deydi. Chim, shoshma, chim, chimadan. Bo'sh, bo'sh, chimadan. Chimadan hamma yashirish kerak. Do'stlar, video hozir съёмка si bo'lyapti. Video tez, juda ham tez kunda chiqadi. Albatta hoziroq chatlarga pulsni yozib tashlab, video qachon chiqadi to'ldirib yozib tashlanglar. Mehnat ko'rasizlar do'stlar, qanaqa bo'lyapti. Shuncham bo'lyapti. Nima deyishyapti? Sardor, Sardor so'rashyapti. Sardor do'stlar, videoni ko'rsanglar bilasizlar, biz ham topishga olamiz. No qiyin bo'lyapti. Gambit aka klounmi? Ha, ko'rsanglar bilasizlar. Bunaqa savolga javob bering. Ha, Comedy клоун degani такой, ha, такой, shunaqa, такой. Ну, hamma do'stlar, man shu bilan efir tugatamiz, a? Да, 10 minut bo'ldi. Bo'ldi. 10 minut bo'ldi. Qolgan videoni ko'rsin. Chunki hozir hammasi Let's ochib go. qo'yaylik. Да. Lekin ishonavringlar, do'stlar, man umrim davomidagi eng qo'rqqan videomdan bittasi bu. И Darknet ichida eng zo'ri mana shu. Xudo xohlasa, endi bu yog'ini Maqsudjon o'zi montaj qilib tezroq chiqarsa, bu yog'ini ko'rasizlar. Shu uchun ham, do'stlar, hozirroq Maqsud tezroq montaj qilib chatga hamma yozib tashlasin, chunki shunda tezroq video chiqadi. Va Telegram kanalga obuna bo'ling, chunki video aynan qachon chiqsin birinchi bo'lib Telegram kanalda e'lon qilib, undan keyin YouTube'ga qo'yamiz va qolganini jo'nab aytamiz. Shunaqa, do'stlar. Давайте, ana endi bo'lmasam biz ham efir yig'ishtirib, so'nggi kirishamiz. Gambit Let's go. Aka, iltimos. Man san Bo'ldi, bo'ldi. San man taraf. Bo'ldi, keyin olqaysiz, xo'p. San taraf. Bo'ldi, bo'ldi. Короче, videoni ko'ring, bo'ldi. Efir tugadi, hammaga rahmat, chasini yaxshi ko'raman. Yangi video, Darkin nechi chiqsam? 4-chiqsam, tez kunda. Pagani. Qatta, qatta, стоп, qatta. Efir, efir o'chiroq.